assalomu alaykum haydovchilar va bo'lajak haydovchilar yaxshimisizlar charchayapsizlarmi anchadan beri sizlar bilan test ishlamay qo'ydik ko'rishmay qo'ydik ho'p bo'lmasa boshlaymiz beshinchi fevral ya'ni bugun mana bugun ertalab keyin obeddan keyin ozgina test tashladim to'xtash va to'xtab turish i yangi sxemada ya'ni tramvaylarni o'shani hozir hammasini tushuntirib beraman yigirmataha savol bo'ldi adashmasam shularni hammasini ko'ramiz to'xtash va to'xtab turishda adashganinglar atamalarda ko'p adashyapsizlar atamalarda adashyapsizlar ya'ni to'xtash nima to'xtab turish nima qaranglar yo'l mana ona tilini ona tilini o'rganayotganda ona tilini o'rganayotganda birinchi so'z bo'ladi harf o'rganiladi keyin so'zlar keyin gaplar tuziladi keyin tekst ya'ni shunaqa bo'ladi ketma ket ketlikda yo'l harakatida ham shu atamalarni zo'r tushunib olsanglar manimcha qiynalmaysizlar man ham oldin o'zim o'quvchilarga o'rgatganda uncha atamaga e'tibor bermasdim ana yani endi ko'p narsani atamadan to o'ylashni topishni nima qilyapman o'rgandim shuning uchun atamaga ko'proq e'tibor beringlar atama haqida dars bor bemalol unga kirib ko'rib olishinglar mumkin ho'p ozgina reklamniy pauza agar mabodo telegram kanalimizga ulanmoqchi bo'lsangiz mana ma shu tm bobonorov farrux degan yozasizlar mana chiqadi zo'r zo'r testlar buyog'iga boshlanadi ho'p bo'lmasa boshladik endi mana bu savolga qaraymiz bugun nol besh nol ikki ikki ming yigirma to'r to'rtda shu joyda sizga to'xtashga ruxsat etiladimi endi bugun bittasi to'xtab turish debdi to'xtab turishmi to'xtashmi savolni beryapman savolga javob bering bo'ldi bu yerda bu belgi faqat to'xtab qaranglarda man savolni juda oson bersam u savolni boshqa telefon programmalardan ham ishlayos uni farqi yo'q savol sal qiyin sal chalg'itadigan e'tibor talab qiladigan bo'lsa bu qiziq bo'ladi deb o'ylayman ho'p bo'lmasa boshladik bugun shu joyda to'xtashga ruxsat etiladimi qaranglar bu yerda to'xtash deyapti bu yerda to'xtash deyapti a belgi to'xtab turish deyapti demak to'xtash mumkin to'xtab turish taqiqlanadi ana mana shu joyda sizlarni man просто bugun mana bu nol besh nol ikki deb chalg'itganim oyning tog' kunlari just kunlariga e'tibor berib mana mana buni esdan chiqarasizlar degan maqsadda de aytgandim to'xtashga ruxsat etiladi to'xtab turishga taqiqlanadi mana ancha yaxshi ho'p keyingisi qaysi avtomobil to'xtash qoidasini buzdi mana mana shuni ham man tushunmadim bitta o'quvchimiz bir tomon bor <laughs> bordeiglarmi bir bola deydi mana bu belgiga yaxshilab e'tibor bersanglar agar bu belgi bir tomonlama yo'l deyapti ya'ni mana bu ikkita tasma ham faqat mana shu mana mana shu tarafga qarab harakatlanadi ikkita tasma ham bu yerda стречный yo'q bir tomonlama yo'lning o'ng tarafida ham chap tarafida ham to'xtash mumkin buzdi har ikkisi buzmadi degan javob manimcha chiqadi to'g'ri chiqishi kerak eslab qolasizlar buni narsani bu juda oson savollarimiz

Iı, bu belgi faqatgina uch yarim tonna ruxsat etilgan to'la vazni uch yarim tonnana og'ir bo'lgan transport vositalariga harakatlanish to'g'riga buyuradi faqat yuk avtomobillariga to'g'riga o'ngga chapga qayrilib borish ularga mumkin emas lekin biza boshqa mashinada bo'lsak bu belgi bizaga ta'sir qilmaydi a savolda m uch toifadagi transport m uch bu avtobus a demak bu belgini avtobusga umuman aloqasi yo'q savolda nima deyildi m much toifadagi transport vositasi shu chorag'idan qaysi tomonga harakatlanishga ruxsat etiladi istalgan yo'nalishga harakatlanishga ruxsat etiladi nimaga chunki much bu avtobus a bu yerda belgida yuk avtomobili ko'rsatilgan avtobusga bizani savolga bu belgini umuman aloqasi yo'q mana faqat to'g'riga deb bosganlar bor bular o'sha uc nimaligini hisobga olishmagan o'quvchilar hisoblanadi qaysi avtomobil to'xtash qoidasini buzdi zo'r savol endi mana bunga qaraymiz kim qoidani buzdi deyapti mana bu belgiga qarasak to'xtab turish joyi bu belgi to'xtab turish joyiga qo'yish usuli va barcha transport vositalariga bu o'zi bu belgi to'qqizta toks, e, belgi bitta shunda hammasiga mumkin qolganlarida mumkin emas yengillarga e, yuka yuklarga bularni yaxshilab ko'rib olasiz qo'shimcha Ko, axborot belgilari degan darsimda bor hammasini tushuntirganman siz faqatgina uni ko'rib o'rgansangiz bo'ldi ho'p endi bu yerda yuk avtomobillarni tonnasini umuman farqi yo'q xohlasa uch yuz tonna bo'lsa ham to'xtasa bo'ladi bir yuz ellik tonna bo'lsa ham to'xtasa bo'ladi muammo yo'q bu yerda tushunarli demak har ikkisi buzmadi bo'ladi chunki bu yerda barcha trans vositalarga to'xtab turishiga ruxsat etiladi va qo'yish usulini ko'rsatyapti keyingisi qaysi avtomobil qoidani buzib to'xtadi mana mana bu zo'r savol ho'p mana bunga qarang qaysi avtomobil qoidani buzib to'xtadi endi endi bu yerda ham xuddi shu to'xtab turish joyi to'xtab turish joyiga qo'yish usuli endi bu belgida eslab qolinglar faqatgina yengilga mototsikllarga va mopedlarga mumkin даже besh yuz ellik kiloli laboga ham mumkin emas laboga mumkin emas damasga mumkin chunki damas yengil avtomobil labo esa yuk avtomobili tushunarli ana bu yerda endi har ikkisi buzdi bo'ladi mana bu uch tonnali yuk avtomobilni ko'ryapsizlar o'sha o'ttiz kilolik yuk avtomobili bo'lsa ham qoidani buzadi har ikkisi buzdi opa ho'p keyingisi qaysi avtomobil qaysi avtomobil to'xtash qoidasini buzdi mana qaranglar bu yerda qizil avtomobil qoidani buzmadi chunki yo' uh, парковка joyiga o'sha yo'lning kengaytirilgan joyiga yo'lning kengaytirilgan hozir yo'lni kengaytirilgan joyiga parallel qo'ydi bu hammasi yaxshi lekin a avtomobil ko'pchilikni shubha tug'diradida mana mana shu joyda bilishimiz kerak a avtomobil qoidani buzdimi buzmadimi bizada qoida bor edi hozir bir yuz yetmish ikkinchi qarorni ochib olay mana bir yuz yetmish ikki to'xtash va to'xtab turish qoidasi to'xtash va to'xtab turish mana ho'p transport vosita yo'lning o'ng tomonida u yo'q mana sakson to'qqizinchi band transport vositalari yo'lning qatnov qismida bir qator qilib qatnov qismi chetiga yo'l harakatini boshqa qatnashga xalaqit bermaslik sharti bilan faqat parallel ravishda kajavasi bo'lmagan ikki g'ildirakli ikki qator qilib qo'yishga ruxsat etiladi mana endi mana bu qarang qatnov qismining ayrim kengaytirilib qatnov qismidan ajratilgan joylarda yo'l harakatini boshqa qatnashchilarga xalaqit bermaslik sharti bilan boshqacha tartibda qo'yishlariga ruxsat etiladi tepada faqat parallel qo'ygin deyapti mana qaranglar bu yerda faqat parallel qo'yish kerak deyapti qatnov chetiga yo'l harakatini boshqa xalaqit bermaslik mana parallel mana sakson to'qqizinchi bandda parallel qilib qo'ygin deyapti qatnov qismini chetiga qatnov qismiga parallel qo'y deyapti a lekin qatnov qismi ikkinchi xat boshida esa kengaytirilgan joylarda ya'ni kengaytirilgan joylarida ana endi boshqacha tartibda ham qo'yishlari mumkin degani boshqacha burchak ostida sal bundoqroq qilib hozir mana bu yerda ma bundoq qilaylik mana mana bundoq qilib burchak ostida qo'ysa ham bo'ladi yoki ya, bundoq farqi yo'q faqat mana ma bu yerdan kelayotgan mashina manaunga xalaqit bermasa bo'ldi tushunarli mana hozir mana bu yerda bundoq to'g'ri chiqsak bu andan chiqmagan tushunyapsizmi tushunarli demak har ikkisi buzmadi bo'ladi javobimiz manimcha to'g'ri chiqishi kerak yaxshi ho'p mana shu -sa savolna ham ozgina adashib qo'ydinglar ну mayli hech narsa qilmaydi barcha ruxsat etilgan to'liq vazni uch yarim tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillaridan qaysi biri to'xtash qoidasini buzdi dema mana yuk avtobill hammasi uch yarim tonnadan og'ir ekan endi bu yerda birinchi mana bu bir tomonlama yo'l belgisiga qaraymiz bir tomonlama yo'lning o'ng tarafida to'xtash mumkin chap tarafida ham to'xtash mumkin yengil barcha transport vositalari faqat uch yarim tonnadan og'ir bo'lgan yuk avtomobillariga taqiqlanadi yuk tushirish va chiqarish bundan mustasno demak ani buzgani aniq nimaga chunki nima deyoti bu yo'lning bir tomon chap tarafida to'xtash mumkin emas edi bunga endi mana bu belgini qarasak belgi mana shu qoqilgan joygacha ta'sir qilar ekan mana mana shu joy joygacha ta'sir qilar ekan belgi mana shu qoqilgan joygacha ta'sir qilgan demak uni ta'sir oralig'ida v turibdi bu belgi faqat mana bu yoqqa ta'sir qiladi u yog'iga ta'sir qilmaydi demak bit a bilan v buzdi b buzmadi endi savolni boshqada o'qiymiz qaranglar shuncha gaplashdik lekin bu yoqda esimizdan chiqib qoldi yuk avto qaysi biri to'xtash qoidasini buzmadi deyapti ko'ryapsizlarmi ko'pchilik mana mana shu buzdi buzmadini juda ham adashtiryapti va ertaga imtihonda ham mana shunaqa joylardan xato qilib yiqilishinglar mumkin mana shu narsasini ajratib olishinglar kerak buzdi buzmadi taqiqlanadi ruxsat etiladi taqiqlanmaydi bular ozgina nima deydi e'tibor talab qiladigan narsa bilishinglar mumkin lekin ıı, qarashimiz kerakda baribir shu ko'rsatilgan masofa qancha bo'lsa to'xtash to'xtash taqiqlanadi hop endi manamana shu yerda sizlarga bittagina e'tirozim bor hurmatli haydovchilar mana sizlar raqamlarni o'rganyapsizlar yodlayapsizlar deylik mayli o'rganyapsizlar lekin nima raqam yodlayotganingizni e'tiborga oling misol uchun ana kuni chorraha mavzusi chorrahada test tuzdim chorrahada necha metr qolganda to'xtash taqiqlanmaydi desam 40 qo'ydim, 30 ataylab qo'ymadim qaranglar mana qaranglar bekat maydonchada yetmasdan va o'tib o'n besh metr oralig'ida to'xtash mumkin emas tushunyapsizlarmi o'n besh metr oralig'ida to'xtash mumkin emas demak o'n besh metrdan kam bo'lsa taqiqlanadi o'n besh metrdan ko'p bo'lsa mumkin tushunyapsizlarmi nimani yodlayotganinglarni e'tibor beringlar man misol uchun qattiq ulagich to'rtu olti demak to'rt metrdan kam bo'lmasligi kerak olti metrdan uzun bo'lmasligi kerak demak yetti metr bo'lsa qoida buziladi ikki metr bo'lsa ham qoida buziladi tushunyapsizlarmi qattiq ulagich to'rt metrgacha deyilgan yani. anda ham qattiq ulagichdan savol berdim to'rt metr emasmi qattiq ulagich savol xato xatoku deyishdi yo'q savol xato emas sizni miyangizdagi ma'lumot chala to'rt metrgacha mumkin demak bir metrdan to to'rt metrgacha mumkin besh metr ujе taqiqlanadi shu narsaga yodlayotgan narsangizga e'tibor bering o'rganayotgan narsangizni u minimalmi maksimalmi nima deyapti shu narsasiga e'tibor bermasangiz bo'lmaydi ho'p mana mana bu masofa mana mana shu masofa necha metr bo'lsa to'xtash taqiqlanadi deyapti biz esimizda остановкаdan oldin bekat maydonchadan o'n besh metrga yetmasdan to'xtash taqiqlanardi o'n besh metr oraligida a bo'zada o'n besh mumkin yigirma mumkin o'ttiz mumkin taqiqlangandan keyin demak mana u o'n degan javob to'g'ri chiqadi o'n metrda de taqiqlanadi nimaga chunki bu ho'p bo'lmasa ketdik qaysi avtomobil to'xtash qoidasini buzdi zo'r savol to'xtash qoidasini birinchi qaraymiz bu beshu bir avtomagistral belgisi avtomagistralda to'xtash taqiqlanadi atayin to'xtash atayin to'xtash atayin to'xtash to'xtab turish joylari va dam olish joylarida lekin lekin agar majburiy to'xtashni amalga oshiradigan bo'lsangiz mana shu yo'lni chetiga chiqishingiz kerak va orqasiga belgi qo'yishingiz kerak avarika chiroqlarini yoqishingiz kerak bu yerda hozir majburiy to'xtash haqida hech qanaqa belgi yo'q hech qanaqa ogohlantirish yo'q demak bular atayin to'xtagan va har ikkisi qoidani har ikkisi qoidani buzdi degan javob manimcha to'g'ri chiqishi kerak ho'p endi mana shuni ham endi tushuntirdim man qayta qayta tushuntirmayman nimaga oже tushunmaydigan odam farqi yo'q u necha marta tushuntirsa ham ho'p aholi punktlarida qaysi avtomobil qoidani buzmay to'xtadi ho'p bu joy aholi punkti ekan endi aholi punktlaridan tashqari aholi punktlarida misol uchun o'zi avtomobil to'xtaganda yo'l yoqasida to'xtash kerak endi bu yerda aholi punkti nimaga qo'shilgan chunki agar xuddi shunaqa ikkita tasmali yo'lda va o'rtada tramvay izi bo'lmagan joylarda biru bir chiziq bilan ajratilmagan bo'lsa yo'lning chap tarafida xuddi mana bu oq avtomobilga o'xshab qarama qarshi yo'nalishda ham to'xtash mumkin hech qanaqa qoidani buzmayapti tushunarli shunisini e'tiborga olasizlar har ikkisi buzdi har ikkisi buzmadi mana o'zi ko'pchilik o'rganbdi моaдец yetmish olti foiz ho'p keyingisi ruxsat etilgan etilgan to'liq vazi uch yarim tonnadan oshmaydigan yuk avtomobiliga shu vaziyatda to'xtashga ruxsat etiladimi endi mana bu uch yarim tonnadan oshmaydigan ekan ho'p rahmat uch yarim tonnadan kam ekan qaranglar mana bu trotuar tratuar, tratuar bilan chiziqni orasi uch metr ekan lekin endi mana bu tratuar ustida to'xtash mumkinmi mu? tratuarni ustida yengil avtomobilga ham to'xtashga taqiqlanadi agar belgi bilan qo'yilmagan bo'lsa hozir bu yerda trotuar ustiga chiqd degan belgi ham yo'qd hozir bu yerda mototsiklga ham ha taqiqlanadi to'xtash tushunyapsizlarmi belgi bo'lsaki mumkin to'xtash keyi mana shu yerda ham zo'r savol bo'ldi isbotlab bering tratuar qanaqa tratuar qanaqa belgisi bo'ladi tratuar belgisi yo'q endi manga isbotlab turibdi abubakir selibekov endi tratuar belgisi yo'q hurmatli haydovchilar tratuarni shunchaki atamasi bor qatnov qismiga tutashgan undan ko'tarilgan maysazor ariq to'siq bilan ajratilgan piyodalar harakatlanish uchun mo'ljallangan joyga tratuar deyiladi degan atama bor uni o'qib o'rganib olasizlar demak bu yerda hozir taqiqlanadi chunki bu yerda hozir valsapp ham mumkin emas mundoq qo'pol o'ylab qaraganda ho'p mana bu tugadi ana endi biza sizlar bilan o'sha bugun yangiani o'rgandi tramvayni anchadan beri qo'yaman deb yurardim chunki tramvayli savollar ham kerak bizlarga o'rganishimiz kerak mana mana bu rels e'tibor beringlar man tramvaylarni rangi endi mana bu yerga mana bunaqa qilib qo'sha olmadim to'g'risi qo'shsam xunuk bo'lib ketadi chalkashib ketadi tasavvur qilasizlar mana mana shu yerda mana shunaqa chiziqlar relislar bor deb tasavvur qilasizlar tramvay uchta tarafga oladi eslab qolasizlar tramvay chorrahadan nima qilmaydi qayrilib ololmaydi mana manyda to'g'riga yo'llar bor xullas tushunyapsizlarmi shunaqa qilib ana qilasizlar mana chalkashib ketadi ну mayli hech narsa qilmaydi faqat biza o'rgansak bo'ldi bizaga tramvay bo'lsa bu bo'ldi rasmi qanaqaligini qizig'i yo'q bizaga sifat vоshе kerak emas bizlarga savolni darajasi kerak ho'p bo'lmasa birinchi savoln o'qiymiz qaysi transport qaysi transport vositasi qaranglar mana tv degani transport vositasi degani endi juda ham ko'p bo'lib ketadi chorrahani oxiriga kesib o'tadi ho'p ana endi bu yerda e'tibor bersak bitta ham belgi ham chiziq ham hech narsa yo'q demak bu teng ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar keshmasi teng ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar keshmasi tramvay bilasizlar ustunlikka ega tramvaylar birinchi harakatlanadi demak mana bu tramvay birinchi yuradi qizil tramvay o'sha paytda yashil ko'k ham yurib ketaversa bo'ladi ana endi o'ng qo'l qoidasi tramvaylardan keyin o'ng qo'l qoidasini ishlatishimiz kerak edi ishlatishimiz kerak edi ho'p lekin bu yerda qizil oq ok avtoobil o'ng qo'li bo'sh va tramvay bilan yo'li kechmagani uchun u bir vaqtda harakatlanib ketaversa bo'ladi tramvaylar bilan и keyin qizil avtomobilga e'tibor bering qizil avtomobil ham ko'rayotgan bo'lsangiz qizil avtomobil ko'rayotgan bo'lsangiz tramvaylarga xalaqit bermayapti sariqqa xalaqit bermayapti ko'rdingiza -kor demak hozir bu yerda qizil tramvay ko'k tramvay qizil avtomobil oq avtomobil bir vaqtda birinchi bo'lib yuradida oxirgi sariq o'tadi mana mana shunaqa qilib yo'lini chizishni o'rganmasanglar juda qiynalasizlar oxirgi bo'lib sariq avtomobil o'tishi kerak ana to'g'ri malades lekin oltmish to'qqiz foiz to'g'ri odam topibdi to'rt yuz qirq to'rtta zo'r natija yaxshi sekin sekin bizani jamoa ham yo'l harakati qoidalarini o'rganishyapti ho'p yana o'sha qoida o'ng qo'l qoidasi demak tramvaylar birinchi shox buni bilamiz demak mana shunni o'chirib tashlaymiz hozir ketdi qizil tramvay birinchi chapga burilayotgan tramvay unga yo'l berishi kerak mana bunaqa qilib chapga buriladigan qilib qo'yamiz uni ana endi hop ozir bu tramvay tramvayo'tadichunki çünkü... adashtirmaslik uchun Demek ko'k tramvay kutib turadi oq o'sha paytda o'tib ketaversa bo'ladi chunki hech kim ham o'ng qo'li bo'sh ham tramvaylar bilan yo'li kecishmayapti o'sha paytda qizil ham o'tib ketaversa bo'ladi o'sha paytda e'tibor bersangiz sariq ham o'tib ketaversa bo'ladi demak bu yerda chorraqidan oxirgi bo'lib ko'k tramvay o'tadi nimaga chunki u chapga burilayotganda qizil tramvay o'tkazib yuborish kerak qolganlar bir vaqtda yurib ketaversa bo'ladi ko'rdinglar manimcha juda oson bo'lsa kerak bular ho'p keyingisi yana xuddi o'shanaqa savol endi tramvay faqat bu yoqqa o'tib qoldi shunga e'tibor berasizlar ho'p ana endi haliyam o'ng qo'l qoyuz. endi tramvaylar ham o'zaro o'ng qo'l qoidasiga bo'ysunadi ho'p bo'lmasa o'ng qo'l o'ng tarafdagi tramvay birinchi o'tadi ketdi u birinchi mana bu tramvay uni kutishi kerak ho'p ko'k tramvay birinchi qizil tramvay uni kutadi qarang mana ham uni kutishga majbur oq avtomobil ho'p endi yellow mana buni qilamiz ho'p bo'lmasa 3-chi kesib o'tadi demak ko'k tramvay birinchi chunki uni u qizil tramvayni o'ng tarafida birinchi tramvaylarni yurg'izamiz chunki bu yerda tramvay shoh. Uh, hech qanaqa belgi gai svetofor bo'lmasa tramvay birinchi oadi ko'k tramvay birinchi ko'k tramvay birinchi qizil bilan oq ok, bir vaqtda ikkinchi bo'lib harakatlanadi uchinchi bo'lib sariq o'tadi tushunarli ho'p mana mana shu yerda bitta narsani tushunib olishingiz kerak ko'pchilik aytadida uh, so'raydi o'zi hozir mana buni bundaq qilaylik ho'p mana mana bu yerda hozir ketdik bo'lmasa mana bunaqa qilib anaa qilaylik u birinchi hozir bitta zo'r narsa o'rgatmoqchiman qizil ikkinchi o'sha paytda ko'pchilik o'ylaydida mana shu qizil sariq sariq qizil tramvaylarni o'tkazib yuborish uchun qizil uchun to'xtab turadi o'sha ja paytda qizil avtomobil o'tib ketsa nima qiladi degan savol beradida mana mana ikkalasi birga o'tib ketsa bo'ladimi degan savol bo'ladida ho'p ha o'tib ketsa bo'ladi agar sariq avtomobil sariq avtomobil shu vaziyatda hozir shu joyda tursa lekin qoida bo'yicha unaqa ruxsat berilmaydi va siz e'tibor berishingiz kerak sariq avtomobil mundoq harakatlanib keladida tramvayga yo'l berish uchun mana mana shu yerda t'tayi bo'ldi qizil avtomobil o'z o'zidan qizil avtomobil yo'li to'sildi qizil avtomobil kelib mametga bu yerga to'xtaydi ko'ryapsizmi bir biriga bog'liq agar qizil mametga bo'lganda edi unda tushunarli lekin siz sariq avtobi da turadi deb o'ylamaysiz sariq avtomobil manabu yerga chiqib keladi mana u sariq chizilgan joyga chiqib keladi tramvayni o'tkazib yuborish uchun shunda qizil avtomobil yo'li bekilib qoladi tushundingiz mana mana shunaqa qilib o'ylashingiz kerak manimcha tushungan bo'lsangiz kerak mana shu sxemadan ko'k tramvay birinchi harakatlanadi o'ng tarafga qizil bilan nima qiladi oq ok. bir vaqtda ikkinchi bo'lib yuradi sariq uchinchi qizil to'rtinchi tushunarli ho'p uchinchi bo'lib sariq o'tadi zo'r keyingisi qaysi transport vositasi chorag'idan uchinchi kesib o'tadi yana o'sha savol zo'r savol bu ham hop mana bu tramvay birinchi chunki o'ng tarafi bo'sh ho'p ana endi mana bu qizil tramvay ham mana bu yoqqa o'tib ketaversa bo'ladi nimaga chunki ko'k tramvayga yo'l berish kerak edi lekin yo'llari ketishmayapti ko'ryapsizlarmi mana shu mana shu uchalasini ko'pchilik tushunmaydida mana shu narsani biriga yurishi mumkin bo'lgan vaziyatdan to'g'ri foydalanmaysizlarda tushunyapsizlarmi ana o'shandan keyin mana bu ikkalasi birinchi bo'lsa demak sariq avtomobil sariq avtomobil ikkinchi qizil avtomobil oxirgi bo'lib harakatlanadi chorraqadan bo'ldi mana masala hal demak qaysi tran choraaa uchinchi kesib o'tadi deganda mana bu uchalasi bir mana bu sariq ikki oxiri uch mana bu qizil bo'ladia shunda to'g'rimi manimcha tushunyapsizlar tushunayotgan bo'lsanglar keyin qanaqadir yana muammoglar e'tiroziglar bo'lsa uh, bemalol aytinglar mana misol uchun mana bunaqa qilsa bo'ladimi mana telegram uh, youtubedan xuddi shu joyiz skrinshot qilib olsangiz bo'ladi farqi yo'q shunaqa qilib amallab nima deydi e'tirozinglar yoki takliflar bo'lsa bemalol aytinglar maqsadimiz yo'l harakatini o'rganish işte, tushunarli bo'lmasa endi Bote, bose, bose, ki, bu yerga qaraymiz bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda asosiy yo'l belgisi turibdi asosiy yo'l belgisi demak qizil avtomobilda uni ro'parasi ham demak mana bu uh, qizil trama bilan oq tramvay ham ah, asosiy yo'lda demak asosiy yo'ldagilar birinchi yuradi buni aniq bilamiz ho'p bo'lmasa e'tibor beramiz bilasizlar tramvaylar ham chapga burilayotganda ro'paradagi tramvayga yo'l berish kerak demak bu yerda qizil avtomobil birinchi qizil tramvay birinchi chunki u asosiy yo'ldan o'ngga burilyapti bu birinchi ana endi o'sha paytda oq ok avtomobil nima qiladi unga yo'l berish uchun to'xtab turadi hop sal ko'k tramvay ham unga yo'l berish uchun to'xtaydi nimaga chunki qizil avtomobilga yo'l berish kerak ho'p lekin lekin mana bu sariq avtomobil hech kimga xalaqit bermayotgani uchun o'ngga burilayotgani uchun qizil tramvay bilan bir vaqtda harakatlanib ketsa bo'ladi kelingl mana buni yashil qilib qo'yaylik adashib ketmaslik uchun mana ho'p tushundik a demak hozir qaranglar bu yerda qizil qizil birinchi yurish kerak qizil oqdan ham ko'k tramvaydan ham ustun bo'lgani uchun ikkalasidan birinchi yuradi lekin sariq bilan qizil avtomobillar esa unaqa unga yo'l berish shart emas hech kimg bilan yo'li kechmayapti demak ular bemalol harakatlanib ketsa bo'ladi demak mana manabu birinchi bu birinchi bu birinchi ana endi ho'p e, ko'k tramvayni ko'rsanlar asosiy yo'lda endi bu faqat bizada ko'k bilan oq ok qoldi ko'k ok tra ok tramvay ham asosiy yo'lda oq oq avtomobil ham asosiy yo'lda bizar bilardik agar agar tramvay bilan avtomobil teng ahamiyatli bo'lsa tramvay ustunlikka ega demak hozir bu yerda tramvay ko'k tramvay ikkinchi bo'lib o'tib ketadi uchinchi bo'lib oq ok avtomobil o'tib ketadi shuning uchun oxirgi oh, kim o'tadi oq ok avtomobil o'tadi ko'ryapsizlar shuning uchun oq ok, deb bosamiz qaranglar mana shu savolna ham malades ko'p odam topdi birinchi mana shu savolda ham misol uchun mana shu savolda ham birinchi kim deb so'rasam bo'lardi birinchi juda ozon mana buni bosib qo'yasizlar bo'ldi oxirgi so'ralsa hammasini topish kerakda shuning uchun man ko'proq oxirgini so'rayman e'tibor berasizlar shu narsaga hop keyingisi qaysi transport vositasi chorag'idan uchinchi kesib o'tadi endi asosiy yo'lga qaraymiz mana mana bu belgini o'qishni juda ko'p marta o'rgatdim endi bilmayman qanaqa qilib o'rganasizlar o'rganasizlar mana ana belgini mana bu qo'shimcha axborot belgini choraqani o'rtasiga chizyapman manabu belgini chizyapman ho'p asosiy yo'ldan boshlaymiz asosiy yo'l sariqda va qizil avtomobil va ko'k tramvayda ekan ana endi ikkinchi darajali yo'l mana ham bu ikkalasida ekan ko'ryapsizlar demak qizil tramvay bilan oq ok avtomobil oxirga ok o'tishi почти aniq bo'lib qoldi biza hozir uchinchi deb o'ylayapti biza hozir birdan boshlaymizda birga yurib ketadigan holatlari ham bo'lishi mumkin shuning uchun mana mana shunaqa qilib asosiy yo'lni aniqlab olasizlar ho'p endi qaranglar bu yerda bu yerda sariq avtomobil asosiy yo'lning o'ng tarafida sariq asosiy yo'lning o'ng tarafida ko'k tramvay esa ko'k tramvay asosiy yo'lning chap tarafida agar ko'k bilan sariq yo'li kesishganda I, tramvay bilan sariq yo'li kesishganda tramvay ustunlikka ega bo'ladi tushunyapsizlarmi chunki teng ahamiyatli yo'llarda tramvay ustun u o'ng tarafda bo'lgani qutqarmaydi ho'p bo'lmasa mana asosiy yo'llarni yo'nalishini chizib olamiz mana asosiy yo'l sariq o'ngga qizil o'ngga ko'k tramvay esa chapga demak uchchalasi bir vaqtda yursa bo'ladi ko'rdingiza uchalasi bir vaqtda yursa bo'ladi undan keyin ikkinchisi ikkinchisi uchalasi bir vaqt yuraedi chunki asosiy yo'lda va yo'llari keshmayapti undan keyin qizil tramvay ikkinchi sariq tra oq avtomobil esa uchinchi bo'lib o'tadi mana ranglari chotki bo'ldi mana shunaqa qilib o'rganib olamiz ho'p demak uch so'raganda biz oqqa bosamiz manimcha xudo xohlasa to'g'ri chiqish kerak malades 41%. ancha yaxshi keyingisi tramvaylar e, ko'pchilik boya ekan boya o'qimapman to'xtanglar mana buni o'qiylik tramvaylar ham yo'l belgilariga bo'ysunadi Et, e'tiborga olinglar tramvay belgilar bo'ladigan bo'lsa belgilarga bo'ysunadi yana ularni bular bo'lmasga birinchi qilib yurg'izib yurg'izibyubormanglar ho'p yana asosiy yo'lga qaraymiz asosiy yo'l sariq avtomobilda qizil avtomobilda va tramvayda ekan demak mana mana shularni birinchi yurzoamiz ketdi ko'k tramvay birinchi chunki asosiy yo'lda o'sha paytda sariq ham o'tib ketaversa bo'ladi yo'li kesihmayapti o'sha paytda qizil ham o'tib ketaversa bo'ladi yo'li kesihmayapti ho'p uchalasi birga ana endi oq avtomobilga qaraymiz oq avtomobil o'nga burilayotgan ekan hech kimga xalaqit bermayapti demak bular bilan bir vaqtda yura oladi просто rangini har xil qilyotgan tushunib olinglarda и qizil tramvay chapga burilayotgan ekan agar e'tibor berayotgan bo'lsanglar hech kimni yo'li keshshmayapti agar tushuntira olgan bo'lsam demak hammasi bir vaqtda harakatlanishi mumkin tushunyapsizlarmi shuning uchun bu tartibga solinmagan chorahada ko'pchilik shuni adashadi tartibga solinmagan chorraha degani yo'ling imtiyoz boshqa imtiyozli avtomobil ya'ni sanga nisbatan imtiyozga yani, ega bo'lgan avtomobil bilan yo'li kesihmayaptimi davay bos yurib ketaver degani tushunarli teng ahamiyatli yo'llarda demak barchasi barcha transa bir vaqtda vaqtdao sh xatosi ko'pku buni mayli hech narsa qilmaydi xato qilib o'rganamiz yo'l harakati qoidani ho'p bo'lmasa endi belgiga e'tibor beramiz belgi nima deyapti yo'l bering qizil avtomobil va tramvayda ekan demak mana bu taraf ham yo'l beringda turadi mana demak asosiy yo'l sariqda ho'p bo'lmasa boshladik bo'lmasa birinchi bo'lib sariqdan boshlaymiz chunki u asosiy yo'lda o'ngga burilib ketyapti demak u birinchi hop ana endi o'sha bilan bir vaqtda bir vaqtda ko'k ok tramvay ham o'tkazib yuora bo'ladi nimaga chunki yo'li kesmayapti ho'p endi mana buni qaranglar e'tibor bersanglar oq avtomobil ham yo'li kesmayapti ho'p endi keyingisi qizil avtomobil qizil tramvay uzr qizil tramvay chorag'idan chapga yuryapti u uchinchi bo'ladi va oxirgisi qizil avtomobil anunga yo'l berish kerak mana bu qizil tramvay ko'kka nimaga yo'l beryapti chapga burilgani uchun qizil tramvay bilan qizil avtomobil teng ahamiyatli yo'lda bo'lgani uchun qizil avtomobil tramvayga yo'l berish kerak demak oxirgi qizil o'tadi manimcha opa sharmanda qilmadia ya. keyingisi yaxshilab e'tibor beramiz qaysi transport vositasi chorrahadan ikkinchi kesib o'tadi xo'p manimcha mana shundi sezmadinglaryu mana bu qarasanglar agar ikkalasi bitta narsa bu bilan hech narsa o'zgarmagan bunisi bir xil bir xil nimaga faqat belgini bu tarafdan bu tarafga olib qo'ydim ko'pchilik manimcha sezmadi shuni hop qaraymiz yana boyagi holat birinchi. o'sha paytda tramvay ham yurib ketaversa bo'ladi ko'k tramvay chunki to'g'ri yuryapti o'sha paytda oq avtomobil ham yurib ketaversa bo'ladi Xo'p. qizil avtomobil qizil tramvay chapga burilyapti va undan keyin oxirgi hop bu yerda demak ikkinchi bo'lib qizil tramvay yuradi chunki uchalasi birga qizil oxirga ikkinchi tramvay qizil tramvay ikkinchi mana to'g'ri chiqdi ho'p hammaga rahmat agar tushuntira olgan bo'lsam juda xursandman o'zinglarni ehtiyot qilinglar yo'l harakati juda oson va faqatgina ozgina e'tibor berish kerak savollarga va qoidani ozgina o'rganib qo'yish kerak hammaga rahmat o'zinglarni ehtiyot qilasizlar sog' bo'ling